Assalomu alaykum, kanalimizning ashaddiy muxlislari. Aziz do'stlar, bugungi videoroligimizda sizlar so'ragan barcha texnikalarni ko'rsatib ketishga harakat qildik do'stlar. Mana bu birinchi texnikamiz bir tonnali holatlari mana sariq silindrlari ekskavatorga qo'yilgan ekan, juda ham baquvvat qilib taxlangan, 3 kolesli T28 ga qo'yilgan. Kabinasi ham bor ekan do'stlar. Farg'ona viloyatida vodiyli muxlislar tezda telefon qilamiz do'stlar. 3000 bor yo'g'i $3000 narx so'rashyapti. Ishlab yurgan texnika uchun juda ham arzon. Balonlar holati juda ham a'lo darajada do'stlar. Albatta qo'ng'iroq qilib qolgan ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Navbatdagi texnikamiz esa do'stlar bortovoy, zil bortovoyimiz 93-yil ishlab chiqarilgan 8 ta gaz baloni bor. Balonlari 50-60%. Rama bloklari butun deyishyapti. Ertaga Qoraqalpog'istondan Andijonga yo'lga chiqamiz deyishyapti. Agar yo'lga klient chiqsa, albatta sotib ham ketaverishar ekan. $4900 93-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mana holatlarini o'zingiz ko'rib turibsiz do'stlar. Albatta qo'ng'iroq qilib qolgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib. Endi esa do'stlar, navbatdagi zil 131imiz ko'pchilik so'rashganidek blogi treshinasi yo'q, butun ekan do'stlar. Chastdan chastdan chiqqan, ramalar butun, sosteniyasi yaxshi. Toshkentda ekan, $6500 narx so'rashyapti. Mana motor holatlari juda ham a'lo darajada. Do'stlar, yana qanaqa texnikalarni ko'rmoqchi, albatta kommentariyaga kirib 4 ta 5 talab yozib tashlashni unutmang do'stlar. Biz albatta ularni hammasini o'qiymiz. Kommentariya yozganlarni albatta qo'llari dard ko'rmasin deb qolamiz. Navbatdagi zilimiz esa do'stlar, bu ham holati yaxshi. Zil 130imiz, motori 4 ta baloni yangi ekan, motori moy yemaydi deyapti, salonlari yaxshi. Manzil esa Jizzax zominda. Ishlab yurgan texnikamiz do'stlar 55 million so'm narx so'rashyapti. Yana realni oladiganlarga albatta narx kelishtirib beriladi. Ishlab yurgan texnikamiz 55 million so'm narx so'rashyapti. Gideta $5400 atrofiga tushadi. Navbatdagi zilimiz esa sisternasi, ya'ni yoqilg'i tashishga mo'ljallangan, holati yaxshi. Shinalari 90%, pashti yangi degani. Telefon orqali albatta ma'lumot beramiz deyishgan. Qashqadaryoda ekan 65 million so'm narx so'rashyapti. Gideta $6400 atrofiga tushadi. Qolgan ma'lumotlarni albatta egalaridan so'rab bilib olishingiz mumkin. Navbatdagi zilimiz esa SAMASVALlardan SELXOZ. Holati zo'r, balonlari yaxshi, hamma hujjatlari joyida. Surxondaryo Jarqo'rg'onda 73 million so'm narx so'rashyapti. Holatlari juda ham a'lo darajada. Ko'pchilik aytishadi, ya'ni bizga yilini bilib bering deyishadi. Afsuski bizlarga bu haqda ma'lumot yo'q. O'shaning uchun do'stlar, egalaridan so'rab bilib olishingiz mumkin. Bizga aytishganini albatta sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Endi esa do'stlar, o'zimizni stariy, dobri KAMAZ SAMASVALlardan ko'rsatib ketsak, 55-111 SAMASVAL gurzovoyimiz. Yaqinda remontdan chiqqan, barcha ehtiyot qismlari soz holatda, balonlari ham yangi qo'yilgan ekan. Andijon Bo'zda $10,000 narx so'rashyapti. Albatta realni oladiganlarga yana kelishtirib berilar ekan. Mana narxlari so'mda va dollarda yozib qo'yilgan. Kursni shunga qarab albatta belgilab olishingiz mumkin do'stlar. Navbatdagi KAMAZlarimiz esa bu yerda 3 ta ekan. Albatta vibrkatta kelib tanlab xohlaganingizni sotib olib ketishingiz mumkin. Yaxshi holatda 280 lik balonlar qo'yilgan. Faqat naqdga sotamiz deyapti, bez variant. Buxoroda ekan, $10,000 dan narx so'rashyapti. Qolgan ma'lumotlarni albatta qo'ng'iroq qilib mana shu raqamlardan bilib olishingiz mumkin. Navbatdagi KAMAZimiz esa bu ham SAMASVALlardan Toshkent Yunusobodda $10,000 narx so'rashyapti. Va endi svetdagi bu KAMAZimizning balonlari yaxshi, yoqilg'isi dizelda ekan. Kuzovi mayda kuzovli. Mana holatlarni o'zingiz ko'rib turibsiz do'stlar. Do'stlar, opisaniyada bizning nomer bor. Albatta reklama bermoqchilar Telegram raqamimizga murojaat qilishingiz mumkin.
Navbatdagi KAMAZimiz 5511 rusumdagi balonlari yangi Xitoy qo'yilgan. Mana Toshkent Bektemirda $11,000 narx so'rashyapti. Reklamani qanday beramiz deganlar, albatta nima qilishingiz mumkin. Do'stlar, albatta keyingi videoroliklar uchun kommentariy yozib qoldiringlar do'stlar. Albatta biz o'qib o'shanga qarab keyingi videorolik chiqarishga harakat qilamiz va navbatdagi texnikamiz esa UAZ SAMASVALlardan to'g'risi meni ham juda ham qiziqib qoldim. 85-yil ishlab chiqarilgan. Yaqinda Damirdan chiqqan deyapti. Xorazm Urganchda 46 million so'm narx so'rashyapti. To'g'risi UAZ'larni, SAMASVALni endi ko'rib turibman. Bular bilan endi nima desa bo'ladi, baribir shag'al yoki qum tashib bo'lmasa bularga. Mayli, biron kishi oladigan bo'lsa albatta qo'ng'iroq qilsin. Navbatdagi texnikamiz esa kran manipulyator 1 tonnali porter UAZ GAZELLlar uchun juda ham qulay deyapti. O'zi ishlar ekan do'stlar. Andijonda $1400 narx so'rashyapti. Ko'pchilik shu GAZELLga qo'yaman deb so'rashgan edi. Albatta mana oladiganlar bo'lsa qo'ng'iroq qilib nima qilib olishingiz mumkin. Navbatdagi texnikamiz esa UAZ 3303 rusumdagi holati yaxshi. Balonlarning ham holati yaxshi. Toshkent Mirzo Ulug'beyda ekan. Metan gaz bilan o'rnatilgan do'stlar. Narxi esa 40 million so'm. Yana realni oladiganlarga narx kelishtirib beriladi do'stlar. Dollarda ham mana narxi yozib qo'yilgan. Pul topar texnikamiz ishga tayyor, sezonga tayyor deyapti. Navbatdagi texnikamiz esa endi gazlar qatoriga yetib keldik. Gaz 66 90-yil ishlab chiqarilgan. SAMASVAL dokumenti joyida, motori dizel TTZ 100 ekan, ya'ni italyanskiy, ramasi sinig'i bor ekan, kalitda zavod bo'ladi, zil korobka, tormozlari vazdushniy ekan. Ramasi lekin ana o'zingiz ko'rib turibsiz, 2 qavatli qilingan. Namangan Uchqo'rg'onda $3500 narx so'rashyapti. Menimcha gaz 53lar bilan bemalol bellasha oladi bu. Orqasi ostida ikkita, ya'ni qo'sh balonli ekan. Navbatdagi gaz 53imiz 82-yil ishlab chiqarilgan. Ramasi butun, hujjatlari joyida. Metan gaz bilan o'rnatilgan. Namanganda ekan texnikamiz, balonlari rossiyskiy qilib cho'tki qilib taxlangan ekan. Kuzovi qo'lbola, abdush o'tilgan, albatta bug'doy sezonga tayyor deyapti. $4000 окончательный emas, yana kelishtirib beriladi. Albatta qo'ng'iroq qilishingiz mumkin mana shu raqamlarga. Endi esa navbatdagi gaz 53imiz holati yaxshi, yurishlari toza deyapti, balonlari ham yangi, metan gaz bilan o'rnatilgan do'stlar. Qoraqalpog'iston Taxiyatoshda 47 million so'm narx so'rashyapti. Buni ham kuzovi zavodskoy polni ko'tarib balangina qilib qo'yishibdi do'stlar. Mana dollarda va kursda narxlari. Ya'ni so'mda. Navbatdagi gaz 53imiz dizel motorda 81-yil ishlab chiqarilgan. Ya'ni NT80 ni motori bosilgan. SAMASVALimiz yaxshi, balonlari yangi, kama balon bosilgan ekan. Motorni gilza porshinlari yangi, radiatori ham yangi qo'yilgan. Qoraqalpog'iston Nukusda 35 million so'm narx so'rashyapti. Ushbu videorolikimiz kengroq tarqalishi uchun like tugmachasini bosib qo'ying va kommentariyada o'z fikringizni bildiring. Ushbu videorolikimiz shulardan iborat edi. Xayr, sog' salomat bo'ling. Kanalimizdan uzoqlashmaslik uchun obuna bo'lishni unutmang.